Teacher, ingliz tilida yengil nima degani? Yengil? Bu light. Masalan, a light bag. Yo'q, hech qanaqa sumka emas. Oddiygina yengil xolos. Unday bo'lsa mild, ya'ni masalan, a mild flavor, ya'ni yengil ta'm. Qanaqa ta'm? Oddiy yengil. Casual bo'lsa kerak-da, masalan, a casual conversation, ya'ni yengil suhbat. Suhbat? Men suhbat haqida so'rayotganim yo'q. Yengil xolos. Yengil, gentle touch, ehtiyotkorlik bilan bosish. Tegish, hech kimga teginish shart emas. Yengil xolos. Men bilaman u yana nima bo'lishi mumkin u. Prosta yengil. Masalan, slightmikin? Slight difference. Yengil farq. Farq hech nimani farqlash shart emas. Oddiygina yengil. Men qadam topib olayman bu. Qanaqa so'z bo'lishi mumkinmi? Prosta yengil bilan nima bo'lishi mumkin? Masalan, easy. Easy exam bilan tushunmi? Easy? To'ppa-to'g'ri. Easy kerak edi. Rahmat katta. Siz bu videoda oxirigacha ko'rganingiz bilan tabriklayman. Agar bu video sizga qiziqarli bo'lgan bo'lsa, meni IELTS Teacher kanalimga obuna bo'lib qo'ying, chunki men har kuni ingliz tiliga oid va qiziqarli kontentlarni kanalimga joylab boraman.